Assalomu alaykum do'stlar, Shaxmat olami kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan navbatdagi kombinatsiyani ko'rib o'tamiz. Bu kombinatsiya shimoliy gambitda bo'lib o'tadi va biz oq figura bilan harakat qilamiz albatta. Birinchi yurishni E4 bilan boshlaymiz. Qorlarsa E5 bilan javob berishadi. D4 yurishi va D5'ni olgandan keyin esa biz navbatdagi C5'imizni jirtva qilamiz. Mana shunday tarzda shimoliy gambit davom etadi va keyingi B5'imizni ham jirtva qilgan holda figuramizni o'yinga olib chiqamiz. Filimizni C4'ga va qorlar B5'ni olgandan keyin esa biz filimizni ikkinchisini B2'ga joylashtirishimiz mumkin bo'ladi. Hozir ikkita filimiz to'g'ridan to'g'ri shoh qanotiga hujum qilish arafasida turibdi va keyingi yurish misol uchun qorlar B4'ga shoh berish maqsadida yuradigan bo'lsa, holda biz otimiz bilan yopishimiz kerak bo'ladi. Keyingi yurish F6'ga o'z otini mana biz svyaskadan foydalangan holda yana bir piyodani yutib olish uchun harakat qilishi mumkin qoralar. Bu holda biz o'z otimizni F3'ga olib chiqamiz. Piyodamizni shunchaki himoyasiz qoldirgan holda va keyin misol uchun bizni E piyodamizni olishga maqsadda uradigan bo'lsa va svyaskadan foydalangan holda figuralarni kamaytirish maqsadida, chunki qorlarga bu narsa ustun yaxshi hisoblanadi, sababi hozir 3 piyodani biz berib yubordik, bu deyarli bitta figura qiymatiga ega, o'shaning uchun qorlar tezroq figuralarni almashtirib o'yinni tezroq endshpilga chorib borishga harakat qilishadi. Bizga esa bu narsa kerak emas, biz qisqa rokirovkaga qarab ketamiz svyaskadan qutulgan holda va otimizni olgandan keyin esa shunchaki ruhimiz bilan shoh berishimiz mumkin bo'ladi. Mana bu shohning qorlarning shohini rokirovkasiz qolganidan foydalanib, hozir ferz bilan yopishi mumkin emas, chunki ferzni yo'qotib qo'yishadi. Shoh bilan F8 katagi yurish ham unchalik ham yoqimli emas, shuning uchun fil bilan yopilishga majbur bo'ladi qoralar. U holda biz shunchaki otni olamiz D2'dagi va qisqa rokirovkadan keyin esa mana bunday jirtva bor, ruhimizni G7'ga yurib filni olib olamiz. Jirtva hozir bu va ferz bilan olishgandan keyin esa biz ikkinchi ruhimizni G1'ga joylashtiramiz. Ferzga hujum, qoralar olib qochgandan keyin esa ferzni almashtirish maqsadida biz o'z ferzimizni G5'ga joylashtiramiz. Hozir to'g'ridan to'g'ri G7 katagida mot xavf solib turibdi, o'shaning uchun bunga qarshilik qoralar yopgandan keyin esa mana bunda ikkinchi zarba ham mavjud fil bilan F7 katagida. Kutilmagan zarba hisoblanadi bu qoralar uchun, chunki vroje bi punkt F7 yaxshi himoyalangan, yaxshi anaqa ostida, lekin baribir nozik tarafini topish mumkin bo'ladi. Qoralar F7'dagi filni olgandan keyin biz o'z ruhimiz bilan 8-chi liniya bo'yicha shoh beramiz va qoralar ruh bilan yopingandan keyin esa ruhlarni alishtiramiz va keyin ferzimizni D8'ga shoh berishimiz mumkin bo'ladi. Ferz bilan yopildi va keyingi zarba esa mana bu G7 katagida. Sababi hozir shoh bilan olish filni mumkin emas, unaqada ferzni yutib olishimiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun shohni shunchaki F7'ga olib qochishadi qoralar. U holda esa biz shoh berishimiz mumkin bo'ladi F6'da, shoh G8 va H6'ga. Hozir mana bu G7 katagida mot xavfi solib turibdi, o'shaning uchun motdan himoyalanish uchun F7 va biz yana shoh beramiz D8 va endi qoralar shunchaki o'z ferzini berishga majbur bo'lishyapti mana bu pozitsiyaga kelganda. Biz shunchaki ferzimiz bilan ferzni uramiz va mana shunday chiroyli tarzda mod qo'yishimiz mumkin bo'ladi aziz do'stlar. O'ylaymanki sizlarga bu kombinatsiya yoqdi, esingizda saqlab qolishingiz mumkin bo'ladi va partiyalaringizni albatta ishlatib ko'ring. O'ylaymanki sizlarga foydali bo'ldi ushbu video va agar shunday bo'lsa like bosishingizni so'rab qo'ygan bo'lardim va shaxmat olamiga obuna bo'lishni ham yodingizdan chiqarmang. Mana sizlar bilan hozircha xayrlashaman do'stlar. Kelasi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.